Mana qizlar panterkalari ham. Ko'rasizlarmi sizlarini? Mana go'zal uretkalari ham. Mana mash teshigining ichidan tuxumni ko'rsa bo'ladi. Bularni hali tuxumi yo'q. Lekin og'irgina. Tuxumi yo'q bu litkani. Bu 12-13 santimetrli panterka. Sheriga ovqatlanmadi. Buni bu yaqinda joylashtiraman. Mana panterkalar hozir ovqatlanishmadi. Hamma litkalarim prirostlari bor. Ulitkalarni tishi 2500 ta bo'ladi. Ulanishi xuddi anaqa shotkaga o'xshab turadi. Shotkaga o'xshaydi mana. Ular tishlamaydi, ular ozgina tilishi mumkin, lekin tishlamaydi ulitkalar. Juda ham qiziq ularni kuzatish, ovqatlanayotganini kuzatish. Odam asablarini tinchlantiradi. Ko'rasizmi, qanaqa ajoyib bir ovqatlanishadi. Kalsiylarim juda ham yaxshi ko'rishadi ulitkalarim. Judayam ishtaha bilan yeyishyapti. Mayli, bular yeb olasan. Hozir bir 15 minutdan keyin ochsam, o'zi yo'q bo'ladi bu kalsiy. Yeb olgan bo'lishadi bular.